Assalomu alaykum azizlar, yurtimiz mehmonlari, yana bir munavvar tong barcha-barchamizga xayrli va muborak bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar, bugun 31-mart, haftani yakshanba kuni ko'z ochib yumguncha bahor faslini birinchi oy ham o'z nihoyasiga yetdi. Aha, buni qarang, qolaversa aynan bugun yakshanba tongida dam olish kunida biz bilan birga hamrohlik qilayotgan yurtdoshlarimizga tong xayrli bo'lsin deymiz. Ser unum, ser fayz bo'lsin. Dar haqiqat qarangki, bahor ham o'tib bormoqda. Lekin vaqt qanchalik tez o'tmasin, kunimiz sermazmun, foydali, barakali bo'lishi albatta o'zimizga bog'liq. Albatta. Kuningiz yaxshi kayfiyatda o'tsin deya bugungi dasturimizni boshlaymiz. Azizlar, erta tongdan qilingan badan tarbiya insonlarda ortiqcha vazn kelib chiqishini oldini olar ekan. Shuningdek, surunkali kasalliklarni ham oldini oladi va eng muhim jihati diqqatni jamlashga yordam berar ekan. Ha, to'g'ri, chunki mashq qilayotganda qo'llar, hamma tana a'zolari harakat qiladi va diqqat o'sha tana a'zolarini to'g'ri harakatiga yo'naltiriladi, to'g'ri aytdingiz? Albatta, shunday ekan, har kuni ertalab badan tarbiya mashqlarini bajarishni kanda qilmang. Marhamat, biz bilan birgalikda yakshanba bo'lishiga qaramasdan ozroqgina tanga quvvat berib, badan tarbiya mashqlarini bajaradigan yurtdoshlarimiz uchun doimgi sahifa, tanga quvvat sahifasi. Marhamat. Assalomu alaykum. Tongi badan tarbiya mashqlarini boshlaymiz. Qo'llar belda. Boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashq o'ng qo'llarimizni aylantiramiz. 1 2 3 4 İkinci kolumuz 1 2 3 4 orqaga 1 2 3 4 boshqa qo'l 1 2 3 4 1 2 3 4 ikinci qo'l 1 2 3 4 orqaga 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashq boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Bu sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mashqlarimiz edi. Xayr, salomat bo'ling. Yakshanba
Yakşamba bu yakınlardan haber alış için kalabilirse reca kılıngan işlerini sarı hesap kılıp mehmonga borasız, ko'chaga otlanasız, sayrga çıkasız, xullas o'zingiz uchun bir dam olish e'lon qilasiz ve bu uchun ko'chaga chiqishdan oldin ob-havoni bilish kerak. Albatta, çünkü baribir quyoshli, yaxshi havoda mehmonga borishni g'ashta o'zgacha mezbonlar uchun ham menimcha qandaydir qulayroq bo'lsa kerak. Keling, shunday ekan bugungi havo qanday bo'lishi kutilyapti ekan, buni bilib olsak. Marhamat, ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikası hamda Xorazm viloyatida bugün havo harorati 12-17 derece iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugün kunduzi havo harorati 12-17 derece iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida bugün havo harorati 12-17 derece iliq bo'ladi, bu yerda ham yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugün kunduzi havo harorati 17-22 derece iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida ham havo harorati 12-17 darajani tashkil etadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Bulutlar orasidan quyosh charaqlab chiqib turadi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun havo harorati 13-15 daraja iliq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Yog'ingarchilik esa ehtimoli mavjud emas. Demak, bemalol tashqariga chiqib sayr qilishingiz mumkin, yaqinlaringizni ham yo'qlashingiz mumkin ekan. To'g'ri aytasiz. Ana endi 31-mart sanasi taqvimi bilan ham tanishib olsak, aynan bugungi sana bilan bog'liq tarixiy ma'lumotlar qolaversa, qanday tarixiy shaxslar, buyuk shaxslar dunyoga kelgan, bu men uchun ham qiziq. Bilib olamiz. Marhamat, taqvim sahifasi. Har yili 31-martda xalqaro zaxira nusxalash kuni o'tkaziladi. Texnik nosozliklar va virus tushishi, kompyuter, telefondagi fayllar, kerakli ma'lumotlar, fotosuratlar, video tasvirlarning o'chib ketishiga olib kelishi mumkin. Zaxira nusxalari mavjud bo'lsa, ularni qayta tiklash imkoniyati bor. Mazkur sana ma'lumotlarning saqlanishini ta'minlash masalalariga jamoatchilik e'tiborini jalb qilish maqsadida tashkil etilgan. 1889 yilning 31-martida Parijda Eyfel minorasining tantanali ochilishi bo'lib o'tgan. U dunyoning eng betakror me'morchilik namunalaridan biri hisoblanadi. Bir 1901 yilning 31-martida Mercedes deb nomlangan birinchi avtomobil ishlab chiqarildi. 1999 yılının bugünkü sanasida en mashhur ilmiy fantastik filmlerden biri Matrisa'nın premierası bo'lib o'tgan. 2005 yılının bugünkü sanasida Professor Michael Brown boshchiligidagi astronomlar tomonidan Maki-Maki mitti sayyorasi kashf etilgan. 3 va kino aktyori Navroz Jumayev 1987 yilning bugungi sanasida tug'ilgan. Biz ham bugun o'z tug'ilgan kunini nishonlayotgan va shu bois bahona bilib iftorlik dasturxoniga mehmon kutayotganlarga tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, umringiz uzoq bo'lsin. Siz biz uchun qadrlisiz, oilangiz uchun, atrofdagilaringiz uchun qadrlisiz. Shunday ekan o'zingizni ehtiyot qiling va tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deya Assalom O'zbekiston dasturining katta ahl ijodiy jamoasi nomidan bugun millionlab tug'ilgan kunni nishonlayotgan yurtdoshlarimizni tabriklaymiz. Va bugungi dasturimiz ham aynan sizga tabrik sifatida yo'llansa ajab emas, chunki siz sevgan ijodkorlar bugun studiyamizda mehmon bo'lishadi, o'tkazib yubormang.
Azizlar, dasturimiz davom etadi. Xabaringiz bor, har yakshanba kuni kino sahifasi orqali mashhur aktyorlar, rejissyorlar qolaversa, siz u biz uchun qadrdon bo'lgan filmlar haqida gaplashib, ular haqida ma'lumot berib boramiz. Albatta, shuningdek, hamkasbimiz Feruza Abdurahmonova kino yangiliklari bilan ham sizni tanishtirib o'tadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Assalomu alaykum. O'tgan yakshanba dasturida kino sahifasida yo'llagan savolimizga bir nechta javoblar oldik. Eng birinchilardan bo'lib Shayxontohur tumanidan Charos Latipova Kelinlar qo'zg'aloni filmidan olingan deb javob yo'llabdilar. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidan Shohsanamxon ham Kelinlar qo'zg'aloni filmida aytilgan so'zlar bahoriy bayramlar bilan tabriklayman, ijodlaringizda zafarlar tilayman deb yozganlar. Rahmat. Bu jumlalar Kelinlar qo'zg'aloni badiiy filmida aytilgan, spektakl ham badiiy film ham hanuz gacha sevib ko'riladi. Said Boltaboyev Toshkent viloyati Bekobod tumanidan. Shuningdek, ijodiy barkamollik tilaganlar rahmat deb qolamiz. Kelinlar qo'zg'aloni filmidan kenja kelin rolidagi Dilorom Egamberdiyevaning ofislariga murojaati Doniyor Haydarov shunday javob yo'llabdilar. Kelinlar qo'zg'alonidan olingan Samarqand viloyati Payariq tumanidan Oltinoy opa. Hay, Ovsinjon, hozirgi zamon psixologlari oila mustahkam bo'lish haqida xotinlarga qanday maslahat berganini bilasizmi? Yo'q. Oila mustahkam bo'lish uchunchi? Nima to'g'risida gaplashyapsizlar, Ovsinjonlar? Shpionlar to'g'risida. Barcha e'tiborli kino muxlislarga minnatdorlik bildiramiz. Bugun ham qiziqarli savolimiz bor, faqat biroz keyinroq. Hozir esa e'tiboringizni kino yangiliklariga qaratmoqchimiz. Kinematografiya agentligi hamda Last Media studiyasi hamkorligida shifokorlar hayoti haqida hikoya qiluvchi Qari qiz milliy koproduksiya filmi suratga olinmoqda. Film bo'lajak shifokorning hayotiy sinovlari haqida hikoya qiladi. Qizig'i u oila qurish va o'qishni davom ettirish orasidagi muhim tanlovni amalga oshiradi va bu tanlov o'zini oqlaydi. Prodyuser va ssenariy muallifi Nilufar Xudoyberdiyeva, rejissor Ilhom Muhammad Ibrohimov, operator Muzaffar Yusupov, badiiy rahbar Rashid Malikov. Bosh rolda Aysanem Yusupova, shuningdek filmda Saida Rametova, Mashhura Zulfiqorova, Behruz Tohirov, Saida Saidbekova kabi aktyor va aktrisalar rol ijro qilmoqda. Hozirda tasvirga olish jarayonlari Toshkent shahri va viloyatida davom etmoqda. Bundan tashqari suratga olish ishlari Turkiyaning Istanbul shahrida ham bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. O'zbekiston teleradio kanali buyurtmasiga binoan O'zbek telefilm ijodkorlari tomonidan Muhabbat liboslari 3 teleseriali suratga olinmoqda. Sahnalashtiruvchi kinorejissyor Husan Abdullayev, sahnalashtiruvchi kinooperator Hasan Jalilov, ssenariy muallifi Nosir Erkaboyev. Kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan O'zbekiston Milliy kinofondi tomonidan O'zbekiston xalq artisti Maryam Yoqubovaning hayoti va ijodiga bag'ishlangan hujjatli film suratga olindi. Ssenariy muallifi Tamara Yoqubova, rejissor Navroza Binazova, operator Rahmatilla Yoqubov. Maryam Yoqubova ishtirokidagi Mahallada Duduga, Maftuning man, Gang daryosining qizi kabi filmlar haligacha tomoshabinlar e'tiboridan tushmagan, shuningdek aktrisa ijodida radio ham alohida o'rin tutgan. Nohing bo'lmasa menga inilarmiding? To'g'risini ayt. To'g'risini aytmasang o'ldiraman. Debdi qopqon. Qani kuni kecha nima ish qilding? Xo'p, aytaman, hammasini aytaman. Kuni kecha kuchuk bilan mushukka yolg'on gap aytib, ularni do'stliklarini buzdim. Kuchukka kelib Mosh ochkuz, u o'zini o'ylaydi dedimda, kuchukning yoniga sekin suyak qo'yib ketdim. Kuchuk ham, mushuk ham bir-biridan berkitib hech narsa yegan emas. O'rtalarida janjal chiqargan menman. Boyqush shunday deb o'kirib yig'labdi. Oqtosh bilan mosh boyqushning so'ziga kirib, bir-biri bilan urushib qolganiga juda ham xijolat chekishibdi. Shundan keyin ular bir-biridan kechirim so'rab, yana do'st, ahil bo'lib yashay boshlashibdi. Bugun ham qiziqarli savolimiz bor. Ish qilib, keyingi safar paxtakor yutsinda, bo'lmasa qudalar oldida sharmanda bo'lamiz. Ushbu so'zlar qaysi mashhur filmdan olingan? Javoblarni har doimgidek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga yo'llashingiz mumkin. Rahmat Feruza opa, sizdan kino mavzusidagi yangiliklarni kelgusi dasturimizga yana kutib qolamiz. Rahmat.
Az muhlislar dasturimizni ko'taringki kayfiyatda davom ettiramiz. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, bugun siz sevgan, siz kutgan ijodkorlar bilan suhbat qilish arafasidamiz va ular ayni daqiqalarda studiyamizga kirib kelish arafasida turishibdi. Mamnuniyat ila men ularni tanishtirib o'taman. Taniqli kino rejissyor barchamizga ma'qul va manzur bo'lgan filmlarni bizga taqdim etgan Ibrohim Rasul hamda aktyor, xonanda o'z ishining professional ustasi Anvar Sobirov. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum Anvar aka. Salomatmisizlar? Oh, Ramazon muborak bo'lsin. Albatta, hammamizga muborak. Rahmat. Yurtdoshlar bilan salomlashamiz keyin. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, hammamizga ulug' ayyomlar muborak bo'lsin. Shu ulug' ayyomlarda sizlar bilan didorlashib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar barchangizga. Yana bir bor Moh Ramazon muborak bo'lsin. Shu ulug' kunlarda ustoz bilan mana shunday studiyaga mehmon bo'lganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun xudo xohlasa bir chiroyli suhbat bo'ladi, chiroyli qo'shiqlar bo'ladi deb o'ylayman. Albatta. Kayfiyat ko'tarishingizga ustoz bilan harakat qilamiz. Marhamat, endi sizlarni o'rindiqqa taklif etamiz. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Xush bo'linglar. Xush bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Rahmat. Hozir teletomoshabinlarimiz ham boshlari osmonga yetgan, chunki muxlislar muhabbatini qozongan ijodkorsizlar. Rahmat. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, endi mavzuni men aytib o'tay. Mana Jida guli, muhabbat bahori kabi insonlarni qalbidan joy olgan va hozirgi kungacha o'zini muhabbatini, o'zini yukini, toshini yo'qotmagan filmlar qatorida yana bir yaqinda premyera filmni xalqqa taqdim ettingiz. O'ylaymizki, bu film ham aynan shu yuqorida men sizning nomini sanab o'tgan filmlaringiz kabi, seriallar kabi insonni qalbidan joy egallaydi. Keling, ozgina shu taassurot bilan bo'lsak. Mana ulug' ayyom kunlarida bizi bu Ishq va Anduh degan filmimiz ancha yillar avval haligi yillar davomida olingan film edi. Mana ulug' ayyom kunlarida uning ustiga mana Navroz bayrami arafasida 20 mart kuni o'sha taqdimoti premyerasi bo'lib o'tdi. Chiroyli bo'lib o'tdi haqiqatan ham. O'zi hali nafaqat bizning muxlislarimiz, biz o'zimizning muxlislarimiz ham sog'ingan ekanmiz. Ancha bo'lgan ekan. Katta sahnada bunday kino premyerasini qilmaganimizga juda chiroyli bo'lib o'tdi. Xudo xolasa umid qilamiz. Bu kino ham o'sha Anvarjon bilan birga ijod qilib Begona bahor, o'sha Jida guli, yana undan tashqari Oppoq orzular degan filmda birga hamkorlik taqiganmiz. Shu filmlar kabi xalqimizga bir haligi ozgina yuragidan joy olsa, demak biz haligi o'zimizni ozgina bo'lsa ham maqsadimizga yetgan bo'lamiz. Ibrohim aka, endi ko'pchilikni savol qiziqtiradi. Nima uchun shuncha yillar davomida olindi bu film? Ishq va Anduh filmini endi bir narsa bor-da. Endi sabablari ko'p. Nega haligi ko'p muddatda olinganligiga? 5 yoshdagi qizcha 9 yoshida ham tushgan shu filmda. 11 yoshida ham tushgan. Endi ba'zi ko'p filmlarda ko'rasiz, hali mana biz o'zi avvalgi filmlarimiz ham 1 oyda yoki 2 oyda suratga olib tugatilgan filmlar emas. Yillar davomida olinadigan filmlar. Chunki endi hali xonadonda olganingizdan keyin o'sha xonadonda kichkina go'dak katta bo'lgan sari o'sha xonadondagi yangi ekilgan nikoh, hali nixolam sal o'zgarish bo'lish kerakmi? O'sha xonadonda bahor, mana Jida guli ham xonadonda olyapmiz, bahor bor o'sha xonadonda. Qish bor. Haligi uydagi xurmo daraxtini gullab turganda, xurmolari pishib turgan vaqti bor. Bu filmda ham shunday holat bo'ldiki, o'sha ko'z oldingizda aktyorlarning o'zgarishini ko'rasiz. Men bir afsus joyini ham aytishim kerak. Shu filmda qatnashgan Aida Yunus va o'tib ketdilar. O'sha taqdimotda qatnashmadilar. U odam bu Aida pani mana shu film uchun men haligi 30 yil tanaffusdagi qaytarib olib kelgan edim. 30 yil tanaffus qildi Aida Yunusova, xalqimizni suygan, yaxshi ko'rgan aktrisasi. Uylariga borib, Erkin Komilovda endi sizni otani o'ynaysiz, onani kim o'ynaydi siz bilan deb o'zlariga bunday savol bersam, Sayyora Yunusova bilan Qizg'aldoq filmida o'ynatdingiz, u bilan bunda o'ynatdingiz, yana kim bor edi deb o'ylanib o'tirdilar-da. Keyin men o'tirib Aydapani topib uylariga bordim. Rahmatli xo'jayinlarni oldiga kirib, turmush o'rtoqlarini oldiga, Aydapamga 30 yil tanaffus qildirdingiz. Endi
onalar rolüge oynaşken ruhsat vereyim dediğinde, turmuş ortaları, endi oynasalar mail dediğinde, ruhsatlarını alıp, aydepem közlerine yaş gelip etkilerini, ben yani kinoya kaytamam mı dedim. Ana uşa kaytkilerden ki biz uşa film suratka alış cereyanımızda başka rejissorlarım işitti. Daha şükür apadan anca seriyallerde roller kaldı yani ondan keyin. Bizi birinci apkigen filmimizde premierası bana orada 10 yıllar otup buldu. Lekin şu davrda içinde aydepem başka film, başka seriyallerde hem katlaştılar. Şunun için aytmoqchiman ki yıllar devamında alıngan filmde bir eksperiment kıldım desem bo'ladi. Uşa köz aldızdaligi aktör, aktrisini almashtirmasdan. Şunday. 5 yaşar kızca, 9 yaşta hem. Bana Umid İskenderov, Gülçehre Eshonqulova'la oynayan olsa, şu bir yarım saat filmde içinde şu aktör, aktrisanın yüzdeki uzgarışlar, başlıkları, ulgayışını kuras. Şimdi yana İbrahim Rasul'unu biz bilmemiz ki icadda, ne dedi, yani, daim bitti aktörünü baş kahraman kılıp aladı. O Anwar Sabirov, Anwar Sabirov'dan başka adam bu kişinin filmde oynamaydı, başka aktörünü kurmaydı. Degen gaplarını hem işlemiz değil mi? Çünkü üçte katta kino ve serialingizde uşa Anwar Sabirov baş rolünü icra etkiler de rostdan başka aktör tanlaşke korkar mısınız ya? Yok, yakın uşa olan gelmiyor. Ben ayta kalatı. Bitti neresi? Bana uşa birinci Anwar Sabirov, o da aslında Sabirovlar sulalasını ben cüriyem katta kurmadı kadar. Ular da hem ustaz hem ata urnuda ata katta en uluğ akaları Maksud Ağanı, rahmetli Murat Ağanı, bana Ağa Beyek Sabirov, halkımızın en yani, süygen sanatkarlardan biri, Anwar Sabirov. Bunlar da sulalası halkımız için cüde katta bir, hem bana bu sanatta cüde katta miras hem kaldırışı yaptı, gerek bu sefer. Yok ki yani, sanatta birinciler safıda. Safıda hizmet hem kılışı yaptı, çıraylı güzel koşuklar bilen, uzlarının kıssasını koşuşu yaptı. Yani Begona Bahar filmi de, işte yetiroliga adam qidirib yurgan, mana shu televizyonda ishlaydigan bir Miravat Solihov degan yaxshi aktyor qadirdonimiz bor. Kastinglar jarayonida ana shu Isamat yariga ergashib o'xshaydigan anu Og'abeyni ukasi bor edi dedi. Ben bir xonaga kirsam, Anwar Sobirovda bitta kalendari turgan ekan. U paytda yangi endi chiqayotgan paytimda. Endi qo'shiqlar aytib chiqib, haliga yosh yigit chiroyli nimasi bor ekan, shu Isamat ergashibga o'xshab ham kinoga ko'zlari bor shuni dedi da. Keyin men Anwar Sobirov telefonini topib chaqirtirdim. Qaradim, haqiqatan yonib turgan bola. Haligi bir xilga odamlarning o'zi ko'zida yonib turish bo'ladi da. Keyin men nega Anwarga nima qildim? Anwarni chaqirib bir oz suhbat qilganimdan keyin boshqa casting qilganim ham yo'q. Qidirganim ham yo'q. Qachonki rejissor mana shu aktyor, mana shu aktrisalardan shu aytmoqchi bo'lgan fikringizni ko'z yetsa chiqarishga qidirish kerak emas. Menku ikkilanganim yo'q, lekin albatta o'zi aytib bersa bo'ladi, ikkilangan joylari bo'ldi. O'sha birinchi filmda qatnashishlar. U paytda endi xonandalar kino o'ynash urf bo'lib turgan bir payt edi. Endi boshlangan paytlar. Va shu bilan barobar shu tomoshabinlarni hali buni hazm qilishi ham qiyin-ku. Chunki xonandani kinoda o'ynashi endi hazm bo'lib bo'lmay, ko'pchiligi juda bir e'tirozlagan, uchrab turgan bir payt edi. E'tirozga uchrashga aniq edi, chunki ijro juda ham susroq edi. Ayrim nimalarda ustoz aktyorlardan ozgina e'tirozlar bo'lib turdi o'sha paytlarda. Keyin shunaqa ustoz chaqirib shunaqa qilib qolgandan keyin men aytdimki, birdaniga o'sha xayolimga keldi. Endi tetapoya qilyapman hali. O'sha ikkita qo'shiqlarim chiqib, xalq ozgina tanib turgan paytda aytdim, ustoz, avvalambor juda xursand bo'ldim. Eplashimga hamku ozgina ko'zim yetadi-yu, lekin mabodo baribir ko'rmagan ishim. Keyin ertaga tomoshabin katta sahnaga chiqqandan keyin bir ashulasini aytib bersa bo'lmasmidi bu bola degan tavqilanatni eshitishdan bir yomon narsa yo'q-da. To'g'ri. Chunki mana bu yo'lingizni ham yo'qotib qo'yasiz-da keyin. To'g'ri. Desam yo dedim, men avvalambor ko'zim yetgan narsani qilaman. Lekin keyin shunday ham ustoz dedim, sizdan bir iltimos dedim. Shu eng og'ir sahnasidan boshlasak, shu agar men eplasam, o'sha yerda davom etsak. Agar eplamasam, men sizdan xafa bo'lmayman, xafa bo'lish haqqim ham yo'q. Shunday. Shuni javob bersangiz, menga yaxshilik qilgan bo'lasiz desam, bo'ldi, kelishdik dedim. O'sha Begona Bahorligi Nargizani sudrab chiqadigan joy bor-ku.
o'sha joydan olishga qaror qildik. Eng og'ir sahna. Og'ir sahnasida endi og'ir sahna. Endi Nargizani men o'sha paytda taniyman, lekin unaqa ko'rishib, unaqa nima qilib aytmayman. Yaqin munosabat bo'lgan. Qiynalganman ham degansiz-ku. Rosa qiynalganman. Chunki Nargizani mendan oldin chaqbilakda o'ynagan, ozgina bo'lsa ham unda nima bo'lsa. Ham ularga qattiq gapirishga yoki qo'l ko'tarishga. Juda o'tdan madaniyatlida. Endi mayli, bu yaxshi. O'ta. Haligi bir qattiqroq, qo'polroq gapiradigan sahnalari bor-da. Endi uchib kelgan-ku. Shunda endi men aytaman-da, misol uchun haqiqiy men bekorga ustoz demayman-da. Men misol o'sha sahnada qanaqa o'ynash kerak, nimaligini bir aktyordan emas, Ibrohim akadan o'rganganman, to'g'ri. Shuning uchun ustoz deyman. Shunda xullas tushuntirildi. Shunaqa ichib kelgansan, ko'zing hech kimsa ko'rmaydi. Ichib kelgan odam qanaqa bo'ladi, ha? Keyin men baribir og'zi hurmati bosadi Nargizani. Bir ikkinchi dublda shunaqangi ehtiyot qilib sudraydi. Ha, men aytdim, to'xtang dedim Ibrohim aka aytdi. Axir sen ichib kelgansan, ko'zingda hurmat ko'rinadimi? Ichib kelgan odamda hurmat bo'ladimi dedi. Senda hurmat sezilyapti dedi. Yo, sudrab olib tushayotgan joydan yiqilib tushmasin deb ehtiyotini qilib sudrash bo'ladimi? O'sha paytda keyin 3-chi dublda aytdimki, Nargizani kechiring dedim. Nima bo'lsa bo'ldi. Kuchim yetadi unaqa qilishga, lekin hurmat bosyapti. Ha, tushunardim. Ha, keyin mana kechiring dedim. Ku Nargizani eng yaxshi tomoni shunaqaki, partner Anvar aka siz meni umuman o'ylamang dedi. Bitta nima yaxshi chiqish kerak? Kadr zo'r chiqish kerak. Vajohat bilan umumanligi nimaga yirtilib kelsa mana tizzalarim dedi. Xo'p, shunaqa bo'lsin dedi. Bo'lmasam kechiring men dedim. Boshlandiki keyin. Ruxsatda tortibmanki. Ruxsat olib. Olib. Stop nima eshitmabman. Tortib bo'ldi, stop degandan keyin mashq inshaalloh. Haqiqatdan stop demasa ikkalasi shunday holatga kirgan. Shuhaligi kamera bu tomonga qarab turib, nariyada ham sudrab ketyapti. Kamera bu yoqda. Shu darajada olib kirib olindi. Holatda bo'lishgan shu darajada. Siz aytgan nega Anvar Sobirovdan boshqa yo'q, o'zi mana boshqa filmlarim ham. Mana Umid Iskandarov bilan olingan filmlar, Hamza Hasanov bilan mana endi tarixiy film, Hamid Olimjon, Zulfiya xonim hayoti haqida, Muhabbat bahori. Boshqa aktyorlar ham bor, lekin ishiga o'ta talabchan. Bo'lmasam o'sha paytlarda bularda hali har kun to'y bor-da. Konsert bor, to'y bor. O bir oy nariyoqqa band har kuni. Ha. Lekin suratga olish ishlari bor uchun bular oylab to'y, konsert, bularda olmasdan o'sha suratga olish maydonida o'zini ustida ishlab turganchin men nafaqat aktyor sifatida yo qo'shiqchi sifatida, inson sifatida ham mana shu san'at sohasiga o'ta haligi mas'uliyat bilan qarayotgani uchun ham men haligi bular chaqirdim. Nimaga? Jida gulida men begona bahordan keyin yo'q, Jida guliga o'tmay turaylik. Mana begona bahorda aha. Keling dedi mana Alisher Navoiy kino saroyini uyini rahbari obzakan borlar. O'sha davrda rahbar dedilar bu yerda. Ibrohim kelgandi panorama, o'sha panorama deb bilamiz kino teatrda. Odam juda ko'plab kelishni boshladi. Xalqimizga manzur bo'ldi. Keyin shu Alisher Navoiy kino saroyini rahbari chaqirib, qancha mablag' ketadi? Shu Begona bahor filmini ikkisini olgan. Begona bahor 2 qilib, shu xalqimiz yaxshi ko'rgan, shular yaxshi ko'rib qoldi, shu film davomini olgan. Men mablag' beray. Sen olgan dedi-da. Lekin menda ham bir narsa borki, aytib bo'lgan fikringizni aytib bo'ldingiz-ku. Endi uni bu kinoda aytib bo'lgan fikrimizni aytib bo'ldik. Endi agarki yaxshi bir asar qo'limga tushsa, yana shu ijodkorlar bilan hamkorlikda boshqa film qilaman degan edim. Keyin menga o'shaligi Jida guli hikoyasi qo'limga keldi. Jida gulidan oldin o'tmaylik degan sababi o'sha aynan Begona bahordagi soundtrack Anvar Sobirovni albomidan ijodiy nima deydi, repertuaridan eng ko'p so'raladigan va eng insonlarni yuragiga shundoq qadab qo'yilgan soundtrack hisoblanadi. Aynan biz o'sha qo'shiqlarni eshitib katta bo'ldik. Hozir ham yurtdoshlarimiz o'ylaymanki, o'sha taronani tinglash juda xohlashyapti. Anvar aka, sizdan shu taronani tinglasak, albatta keyin Jida guliga o'tamiz. Xo'p. Aziz muxlislar, ana endi sevimli ijodkorimizdan biz uchun qadrli bo'lgan Begona bahor filmiga ishlangan soundtrack Xayr deyman taronasini birgalikda tinglaymiz. Haqiqiy ijod mahsuli mana shunaqa bo'ladi. Necha yil o'tsa ham eshitganda ko'zimga yosh keladi. 20 yil bo'libdi mana shu Begona bahor olinganiga. 20 yil. Men 10 yoshda bo'lgan ekanman. Xo'p, endi qarang mana Jida guliga o'tishdan oldin sizni bir
intervyuda aytgan gapingizni aytaman. Tomoshabin qachon kinoni ko'radi? Agar kinoda o'zini topsa, hayotiy haqiqatlarni ko'rsa, u kinoga oshno bo'ladi. Agar rejissyor tomoshabinni hamroh hamdard qila olmasa, kinosiga ishonmaydi tomoshabin. Shuning uchun men hamma kinoyimda hayotiy haqiqatlarni topishga harakat qilaman degan ekansiz. Jida guliga o'tamiz endi. Jida gulini mana Anvar akamni yana o'sha juftliklar bo'lgan, uni hayotiy haqiqatlari nima deydi? Endi bitta narsa bor. Uch varaq hikoya. O'sha Jida guli Gun qiz degan uch varaq hikoya bo'lgan. Rostdan. Juda qalam o'tkir yaxshi akamiz bor, Karimberdi To'ramurod. Hikoya muallifi. Begona bahorda taqdimoti bo'layotganda shu odamni biz Samarqandda yaxshi qadrdon ham kursdosh ham eng qadrdon do'stlardan biri rahmatli Furqat Mirzayev degan qo'shiqchi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. Mani kursdoshim edi. Qadrdonim edi. Shu taqdimotga taklif qilganimizda kelganida birga Karimberdi To'ramurod Gun qiz kitobini, hikoyalar to'plami kitobini olib kelgan. Sahnaga hali chiqib gapirib taqdimotda hali kitob sovg'a qilgan menga Karimberdi. Sahnada turib kitob berib, hikoyalarimni biri o'qing, ma'qul kelsa bir film qilarsiz deb berdi. Gun qiz degan hikoyalar to'plami. O'sha uch varaq hikoya. Shu uch varaq hikoyani uyga kelib, bir ikki kun orada vaqt o'tdi, o'qib turib İkinci betini okuyalmaya kaldım. Ben işte tamamımda bir arası tıkıldım. Okuyalmaya. Altı tane ben kişkine kişkine hat şu derecede yazılırken ki ben turmuş ortağım üyde oturup dedim ben bu size bu galatı mı kopsun. Ben o azı, ben o hikayeni zam okup göreyim de kettim de. Bir aylanıp işlerini kılıp kayıp kesem. İşte turmuş ortağım közde yaş bile oku oturup tane hikayeni. Şu derecede tasarlandırken. Keyin menda uch oyligi buni kino qilish nimasi tug'ilib qoldi. O'sha paytda xalqimizda tomosh muxlislardan ayniqsa Anvar, Sobirov, Nargiz Abdullayevani muxlislari kutib yotardi. Yana qachon sizlarni kino? Sog'inib turgan. Begona bahor ikkini oldi yuradida. Begona bahor ikkini oling deydi. Men aytdimki, mana bular uchun boshqa bir dunyoni yana bir boshqa film qilish mumkinki, xalq suygan mana. Haligi qahramonlarim bor. Lekin ular aytmoqchi, ular orqali aytmoqchi fikram bor. Ana shuni keyin uch varaq hikoyada men o'tirib, qadrdon ali do'stim bor, Mikoyil Sulaymonov, doimiy ham fikr do'stim. O'sha hikoya muallifini ham chaqirdik. Birgalikda o'tirib 21 qismdan iborat o'sha Jida guli serialini oldik. Bu yerda albatta hikoyadan tashqari mana Erkin Komilov ustozimizni ustozlari Shukur Burxonovni boshidan o'tgan voqealar kirgan, o'zimizni bolaligimizda dadamizni dadalari opoda dadirdi bizni Marg'ilonda. Shu dadamni dadalari og'irlashib qolganda dadam bilan ukalari qanday qiynalib hali bo'ylari uzun bo'lgan opoda dadamizni mashinaga o'tkizib doktorga olib kelib ko'zimiz bilan biz hali u paytda hali o'yinchoq miltiq ko'tarib yuradigan paytimiz endi hali kichkina go'dak bo'lganmiz hali maktabga ham bormaydi. Shu ko'z oldimizda qolib ketgan narsalar mana shu kinoni ichiga kirgan. Hayotda o'zimizni kuzatganlarimiz, eshitganlarimiz, ustozlarimizdan eshitganlarimiz, hatto mana Anvar Sobirovni o'zini hayotida ham bo'lgan bir ikkita holatlarni gapirib bergan holatlari ham kirgan kino. Mana shuni so'ramoqchi edim. Kirgan. Shuning uchun ham haligi men aytamanki, men ta'sirlanmasam kino qila olmayman. Vaqti kelsa 5 yillab umuman kino qilmasdan, kitob o'qib, mana shu joyda turishim mumkin. O'zi aytsam nima bo'lsa, men haqiqatni aytaman. Mana shu Begona bahor chiqqan paytda o'zlarim aytdi mana. Shu Obid aka Alisher Navoiysaroyning rahbari chaqirib, shunaqa yaxshigina pul taklif qilgan Ibrohim akaga. Shu Begona bahor ikkini oldim. Bu insonni hurmat qiladiganim san'atni, filmni pulga sotmaydi. Sotmaydi. Agar sotganda o'sha paytdachi yaxshigina pul ishlab olardi. Begona bahor ikkini pul uchun qilish kerak bo'lganda. Qilish kerak emasmi? Uni milliard bersangiz ham qilmaydi u narsani. Shuning uchun ham Ibrohim aka har yili 4-ta 5-ta kino olmaydi. Shuning uchun turib kuttirib odamlar nimaga? Chunki hech qachon moddiyatni birinchi o'ringa qo'ygan odam emas bu. Shuning uchun men juda ham hurmatim oshganki, haqiqatan ham misol uchun kommersiya, ya'ni tijorat tomonidan kelib, mana shuni olib bering desangiz ham
Eğer uykup görüp özge makul bolsa şunu alar. Yüreğe cizet mesela kimin? Bu adamın pul bilen satı var bu mıydı? Şu abiyerin ben geldi. Tesir kimese, bana menge tesir kıldı mı? Ben özümge tesirlenen dersem aktörge 30'a alamam. Aktörde tesirlendirdim mi? Demek tamasa binem tesirlenmiş başlayayım. Eğer ki aktör özü tesirlenmese, oyun etken, obrazdan, buletken, vakilerden tesirlenmese, tamasa bin tesirlenmeydi. Ben elver işte Cide Gülü'de bir yerde atasını yok atıştı, sahneleri var, atanı yok atıştı. Yani bir yerde yürüp de, yaşlı kılıp hatalarına yol koyken, bir yerde ata anılar. Ben bir neresine, keçe yine bir tedbir diyeyim, gepirişke doğru geldi. Biz bugün yaşlarımızı terbiyeleş için, bütün köçe köyde buluyorken hatalıklar, kemçilikler, hani, doğru söylerken, hayasızlıklar, hepsini ekranına alıp çıkıp hayatta var ki, deyip eğitmezsek gerek. Rahmatsız gibi. Bu narsalar ekranga köçürürsek köçedeki hayatsızlıklar kemeymedi. Aksince köpe işte başlıyor. Rahmatsız yani. Çünkü biz mümkünmez, hakikaten hayatta var. Biz mesela siz bilen biz fikirleşişimiz mümkün. Lakin mektep yaşı geçken bağlar, mektepte en küçük, yani küçük sınıflarda okuyun, onlar fikirlemeydi. Şu mümkün ekendim karaydı. Bu, onlar için adli haletki eylemi baradı mı, bu millet için yüzde kette bir yok açık yok geledi. Şunun için, uşa Cide Gülü'nün ikinci namı ağrıyat. Ağrıyat buluş gerek. Aynen uşa bana karayın Cide Gülü'de. Assalamu Uzbekistan Studiası da bugün acayip bana. Kadırdan Studio 20 yılda. 20 yılda ki Assalamu Studio. Yani Anvar Aka bu tasadüf mas bu? Ana. Bana. Ben gokşap keterken sizi. Ya ben siz gokşarken mi uşa dedi? Bana şuna uşan için tasarlanmasak olar mıyız? Uşa kestim çünkü. Uşa. Yo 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 yo. Aynen o'sha kinoda lavha beramiz monitorda. Qarang uni, yosh bo'lgan ekansiz, navqiron bo'lgan ekansiz. Hozir ham. Ha. Yaxshilab qarang-da. Oh. Ajoyib, ajoyib. Ana o'shandan keyin men Jida Gulini boshlagan, o'sha muxlislar ham juda xursand bo'lishdi. Yana shu bu nafaqat Jida Gulidan keyin. Ya Jida Gulida, Jida Gulidan keyin haligacha mana qayerdan qachon siz Anvar Sobirov bilan Nargiza Abdullayeva juftligida film olib. Mana qayerda uchrashdi bo'lsam so'raydi. Endi taklifda bu kishi ota Nargiza Abdullayeva ona va ularning farzandlari, endi oila qilib mana yigit menimcha tushadi. Bir nimalarni eshitdi-yu bu. Bu bola bu siz ham hali xuddi menga o'xshab, hali devor bo'lmasa ko'chani ko'rar ekan. Xuddi. Sezdimi? Bu uzoq emas, 10 kunlar bo'ldi shekilli. 10 kunlar avval bir to'xtamga kelib Xudo xolasa bismillohda bir ishga qo'l urildi. Siz aytgandek, endi Anvar Sobirov, Nargiza Abdullayevalarni bir emas 3 ta farzandi bor, bir oilani boshdan o'tkazayotgan, yana bir qadrdon, bir qiyomatli do'sti, Jo'rabek degan do'sti bilan ularni do'stlarni orasida bo'ladigan bugun haligi bugungi kunda juda unaqa do'stga ko'pchiligimiz zor biz. Unaqa do'stlarga. Unaqangi do'stlikka zor biz bugungi kunda. Ana shunaqangi qiyomatli bir Jo'rabek degan do'sti bilan bo'ladigan bir voqealar haqida bir filmni, serialni boshladik desek bo'ladi, chunki ulug'ayyom kunlarda Jo'rabekligi qurbonliklar qilib, chiroyli duolar bilan ishni 10 kuncha bo'ldi boshladik. Demak azizlar, bizda yangilik. Assalomu O'zbekiston dasturida yakshanba tongida mana sizga qaynoqini yangilik, siz sevgan ijodkorlardan yangi xudo xohlasa bir ijodiy tuhfani qabul qilib olish arafasiga tayyor turinglar. Demak bu Assalomu O'zbekistonda yangradi. Birinchi bo'lib va undan keyin boshqa kanallarda ko'rsangiz ajablanmaysiz. Xo'p, ana endi shu o'rinda yana taklif tushyapti hozir. Jida Gulidagi soundtrackni aytib bermasalar shu qo'shiqqa o'tmaydilar deyishapti. Jida Gulidagi soundtrackni eshitamiz aka siz. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Marhamat. Aziz muxlislar, ana endi yana sevimli ijodkorimizdan ikkinchi dilga yaqin bo'lgan tarona Jida Gulidagi boshlanishni oldi. Mana qo'shiq yangraganda bo'ldi, endi yig'lamayman, yig'lab charchadim dedilar. Ilohim, nega bunday dedingiz? Endi og'ir film. Jida Guli. Yo'qotishlar ko'p film. U hikoyada sal boshqacharoq edi. So'ngida, hikoyaning so'ngida qiz yigitni kuta-kuta shu eshikka termulgancha bitta Jida Gulini shohini quchoqlagancha o'tib qoladigan sahna bor. Yigit qaytmasin. Endi shundoq ham agar unday Anvar ham aytadi, agar unday tugatadigan bo'lganingizda men bugun
ko'chaga chiqa olmay qoldim. To'ylarga ancha qiynaldim borib. Meni rostdan ham mana soz gapini oldim o'sha begona bahordan keyin o'zi biroz qiyin bo'lib qoldi. Bizning millatimiz ayolga bo'lgan hurmatli xalqmiz-ku biz, e'zozli degan. O'sha paytda shu meni juda ayollar yomon ko'rib qoldiki, shu darajada hayotiy deb qabul qilganidan ishongan. Meni ayolni xo'rlagan bir kechirasiz bir badbaxt bir erkak sifatida meni ko'rib juda ta'sirlanib, ketavering degan bo'lsa kerak-da. O'shanaqa bo'lib to'ylarga borsak ham, "Hey, qo'ling sinsin seni." Bu ayollar juda menga nafrat ko'zi bilan qarab boshladi. Hayotimda birinchi marta ko'ryapman bu ayolni. Nega bunaqa deyapti deb o'ylagan. Shunday. Shu atrofda ko'rsatuv bor, kim Komilov, Jidagulning ijodkorlari, Anvar, hammamiz bordik-da. O'sha suratga olishayotgan restoranda bir joyda hani challari bo'layotgan ekan. Challari. Biz ko'rsatuvdan tashqariga chiqib kelsak, challaridan ham 5-10 ta xotinlar tog'ora ko'tarib chiqib kelib qolishdi-da. Bir yoshi katta onaxon Anvarni ko'rib qolib, "Bolam, men seni deydi, hurmat qilib yaxshi ko'rardim-da, qo'shiqlaringni eshitardim." Biz bu yerda Erkin Komilov eshitiribmiz. Bu qo'li ko'ksa rahmat onadan rahmat deyapti. Og'irna bo'lsa. Men seni deydi, hamma disklaringni sindirib tashladim, bilasanmi? Otib yubordim ko'chaga. Nega onaxon desa, seni anu uylamagan xotiningdan ana bu qiz ming marta yaxshi, bildingmi, deb so'kib ketsa bo'ladimi? Erkin Komilov o'ziga keltirdi. Qo'y, senga, seni obrazingga demak tomoshabin ishonib ko'rdi. Bu seni yutug'ing deb o'ziga keltirdi buni. Shunday, men endi u paytda baribir xonandachiligingiz ham tushib ketadi odammi? Haligi biz sahnalarda doim kirib, xalq kayfiyatini ko'tarib, ashula aytmay yurgan haligi qattiq bir e'tiroz eshitsangiz, endi aslida u yutuq. Yutuq. Lekin baribir hazm qilish qiyin bo'lib qolar ekanda. Xullas o'sha paytda Begona Bahorda endi nima turgan paytda Jidagul bilan bo'lib qoldi. Bunda ham shu haligi nima o'yin. Keyin men aytdim Jidagulda uni ham cho'p nimalarni eshitib, bu ko'rsatuvga sig'dirib bo'lmaydi u taassurotlarni. Xullas meni haqimda aynisi ayollar meni ayollar darajasiga kira olmay qoldim men. To'ylarda ham nimadan meni juda tavqulanat qilib boshladi. Keyin men aytdim Ibrohim aka, ustoz, endi meni bir yaxshiroq, bir ayolini teskari endi bir e'zozli degan, hurmat qiladigan bir chiroyli erkak timsoladigan bir ko'rsating. Men bir oqlay o'zimni. O'shanga haligi savolingizga filmda 50 ta obraz bo'lsa, 50 ta ota bor edi, bobosi bor, onasi bor, qizda ota-onasi bor, o'zini boshdan o'tkazgan tashvishlari. Bu suratga olish maydonida ko'rishadi. Agar men o'zim faqat haligi monitorga qarab motor boshladik deb o'tirishmas. O'sha qahramonlar bilan tengma-teng yashamasiz bo'lmaydi. Tengma-teng yashaysiz. Hammaga tushib chiqasiz. Tengma. Mana Anvar o'sha onasini yo'qotganda, otasini yo'qotganda qanchalik azob bilan sahnada haligi ko'zlari yoshga to'lib, tomog'iga tiqilib zo'rg'a gapirgan holatlarda men monitorda oldi shunday holatda o'tirardim. O'tirardim. Bu bir-birimizni keyin stop deganimizga ikkalamiz ham haligi ko'zlarimizni artib orqamizga qarasak, orqada o'tirgan haligi tomosha qilib o'tirgan odamlar bo'ladi yoki bir keyingi o'zining epizodini kutib turgan aktyorlar bo'ladi, qarasak hammani ko'z yosh bo'lardi. Shu darajada qattiq butun ijodiy guruh o'sha obrazlarda ishga kirib yashashni boshlaganmiz. Shuning uchun mana hozir tomoshabinlar ko'rganda haligi mana aktyor ichidan o'tqizsagina tomoshabin his qiladi, o'shanga kiradi, o'shanga sherik bo'ladi, hamdard xursandchiligiga ham, bir g'am tashvishiga ham sherik bo'ladi. Ishonsagina. Shuning uchun umr uzoq mana shu filmlarni necha marta ko'rsak ham ta'sirlanamiz. Siz ko'rsak ham deysiz, bu kino birinchi fasli ketayotgan paytda men endi ko'p qavatli uyda yashayman Toshkentda. Tinchlik bo'lmadi menda. Chiqishatdi. 8-chi qism tugadi, 9-chi, uyimga chiqishadi. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi ertaga? Ertaga nima bo'ladi? Anu qiz nima o'ladimi? Ertaga ko'rasizlar. Yo'q, hozir dedi, keliningiz yig'lab o'tiribdi uyda. Shuni bilib chiqing deb yubordim men. Bu qiz tirik qoladimi, yo'qmi deb xo'jayinlarni chiqarishadi. Shu darajada. Hattoki buni Anvar Sobirovda filmdagi Murodni otasini o'ynagan Nozim To'laxo'jayev, yaxshi aktyor. Hammamiz yaxshi ko'ramiz, kuchli, juda ham zo'r aktyorimiz. Shu aktyor bir kun telefon qilyapti menga. Ibrohim dedi, tezroq 2-faslini qo'y. Men ko'chaga chiqa olmayapman. Bozorga kirsam ham
Ana kız özünü öldürüp, ölüp kaladı mı kız ise, ben ölemem, ben derken. Tündürem koy, köçüge çıkarmaya kaldım. Şimdi kaladılar diyeyim, başımızı otkızdık da. Rahmet. Hala bu yukarıda etkenizde, Anvar hakem ettiler ki, bu hakkıda gaplaşsak, sohbet tügemeydi. Lekin kursatuvga ajratilgan soatlarımız juda qisqa qolyapti. Men shunda foydalanib muxlislarimizga kelgan salom tabriklar bor, o'qib eshitiraman. Assalomu alaykum. Men Xorazm viloyati Xonqa tumanini 18-maktabni ona tili adabiyot fani o'qituvchisi Ozoda Allabergenovani hamkasblari nomidan Gulshod Abdurahmonov va Sadoqat Mahmudovalar tabriklaydi. Shogirdlari e'zozdagi ustoz bo'lishsinlar. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. San'atkorimizdan Anvar Sobirovdan go'zal bir tarona bo'lsa o'ynab tabriklab berardik dedilar. Albatta bo'ladi. Yana Xorazmdan Odilbek Po'latovning tug'ilgan kuni bilan buvisi Saodat, otasi Qahramon, onasi Sharofat, ayoli Muniz, farzandlari Bibisora va Malak tabriklaydi dedilar. Biz ham tabriklarga qo'shilamiz. Bugun mening yakka yagona jigarim, yagona suyanchig'im ukam Muhriddinning tug'ilgan kuni, ukajonimni tug'ilgan kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Ilohim fayzu barakasini bersin deb opasi Umida debdilar. Endi yana bitta tabrik. Assalomu alaykum. Men Samarqand viloyati Tayloq tumani Sochaq qishlog'idan bo'laman. Bugun bobojonim Abduvosi boboni tug'ilgan kunlari. Barcha farzandlari hamda nabiralar nomidan tabriklayman. Javohirman. San'atkorimizdan bir lazgi bo'lsa o'ynab berardik bobomiz uchun debdilar. Va shu qatorda barcha tug'ilgan kunini nishonlayotgan yurtdoshlarimizni katta ahli ijodiy jamoamiz va mehmonlarimiz nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Muborak. Muborak bo'lsin. Anvar aka, endi sizdan qo'shiq so'rashyapti. Ha? O'ynatasiz? Albatta. Hammamiz marhamat. Hammamiz birgalikda. Azizlar, demak barcha tug'ilgan kunni nishonlayotganlarni ajoyib bir go'zal raqsga taklif etamiz. Ajoyib. Güzel icralar için katta rahmat. Bugünkü suhbatımızdan ham kalblarda iliq taassurot qoldi. Mazza qilib eshitdim sizlarni. Katta rahmat. İcadi ve icabi yutuklar daim hamroh bo'lsin. Daim elimizni qalbidan, yuragidan joy oladigan filmlar yaratsan. Hech qachon charchamang. Sizga esa yangi filmda omadlar yor bo'lsin. Biz ham taklif qilsangiz albatta borib jon deb qo'shini yigit bo'lsa ham rolni o'ynab kelaveramiz. Siz bilan birgalikda. Ijodkor uchun eng kerak va zarur narsa bu e'tibor. Mana bizlarni bugun e'tibor qilib chaqirganingiz uchun biz juda ham xursand bo'ldik. Katta rahmat. Xudo xolosa biz xalqimizga mana shu chiroyli ijodlarimiz bilan xursand qilamiz degan umiddamiz. Rahmat. Azizlar, mana shunda yuqori kayfiyatda bugun yakshanba tongi dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Dam olish kuningiz maroqli o'tsin. Omon bo'ling azizlar. Xayr, O'zbekiston kanalida qoling. Katta rahmat.